Prorabsiz albatta uy qursa bo'ladi. Lekin bunda o'zi uy qurmoqchi bo'lgan odam nimalarga e'tibor berishi kerak? Birinchi o'rinda yeringiz tayyor, ya'ni imorat qurmoqchi bo'lgan joyingiz tayyor, sizga birinchi o'rinda kerak bo'ladigan bu arxitektor. Ya'ni siz o'zingiz xohlayotgan narsani qog'ozga chizdirish. Ikkinchisi, chizmangiz tayyor bo'lgandan keyin uni hujjatlashtirish. Hujjatlashtirishdan ham o'tganingizdan keyin eng asosiy vazifa siz usta qidirishingizga to'g'ri keladi. Tanish bilishlar orqali yoki kimdir uchastkalar qurgan bo'lsa, o'shalarga aloqaga chiqib yaxshi ustani qidirib topishingizga to'g'ri keladi. Lekin u ustani vaqti bo'lmaydigan bo'lsa, siz vaqtdan yutqizasiz, umr o'tyapti, vaqt o'tyapti, yil tugab qoladi. Endi siz ustani ham topdingiz deylik. Ustani topdingiz, yeringiz tayyor, arxitektura, hamma narsangiz tayyor, ya'ni loyihalaringiz tayyor bo'ldi. Endi uni qurish kerak. Usta chizmani ko'rgandan keyin sizga birinchi aytadigan narsasi qurilish materiallari. Endi u qurilish materiallarini siz qayerdan olishni, nech puldan olishni, qachon olib kelishni bilishingiz uchun siz o'zingizni vaqtingizni albatta o'g'irlagan holatda, ya'ni siz tadbirkor bo'lishingiz mumkin yoki bir davlat idorasida ishlaydigan bo'lsangiz, hamma narsangizni yig'ishtirib, aynan o'sha imoratga ketadigan materiallarni arzonini, sifatlisini tez olib kelishi va joylarini qidirishni boshlaysiz. Bu sizga vaqt talab qiladi albatta. Endi hamma materiallarni topganingizdan keyin ustaga olib kelib berasiz. Usta sizga ketma-ket deydi, hammasini yozib bergan bo'ladi. Endi birinchi o'rinda ustaga har doim armatura kerak bo'ladi. Agar men misol uchun aytaman, sizga podvolli imorat kerak bo'lmaydigan bo'lsa, transheyani qazganingizdan keyin armaturani hisoblab berish kerak bo'ladi. Usta sizga armaturani hisoblab beradi, lekin u to'liqligicha 100% hisobladimi yo'qmi? Siz bozorga borasiz, o'sha aytilgan narsani olib kelasiz. Misol uchun armaturani olib keldingiz, u yetmay qoldi yoki ortib qoldi. Bunda siz nima qilasiz? Armaturani qaytarib bozorga olib borib bera olmaysiz, u olmaydi, lekin yetmay qoladigan bo'lsa, siz yana vaqtingizni va pulingizni ketkizgan holatda unga yana to'liqligicha olib kelib berasiz va bu sizga birinchi o'rinda vaqt, ikkinchi o'rinda mablag' tarafidan minus xarajatga kirishni boshlaysiz. Ba'zi holatlarda yana shunaqangi narsa bo'ladiki, uy egasi o'zi imoratni prorabsiz qurdirmoqchi bo'lganda ustani topadi, ustani gaplashadi, lekin ko'pchilik holatlarda mana yaqinda ham shu narsaga duch keldik. Ustaga imoratning egasi pul berib qo'ygan, oldindan avans berib qo'ygan. Biz shunda bir haftaga uyga borib kelamiz degan mana bunaqa holatlarda bo'ldi. Usta ham yo'q, pul ham yo'q, hech kimni topa olmayapti. Endi bunaqa vaziyatlar ham bo'ladi. Men hammani ham aytmoqchi emasman, noto'g'ri tushunmanglar. Lekin yana bitta momenti bo'ladi. Xo'p, o'sha ustani nazorat qilishi to'liqligicha siz o'zingiz bo'yningizga olishingizga to'g'ri keladi. Yana usta betonni quydimi, uni razmerlari, uni diagonallari, uni hamma 90 graduslari, yerdan olinayotgan urinlarini siz uni bilishingiz mumkin, bilmasligingiz mumkin. Ko'p holatlarda usta o'ziga yengil sifatida tez-tez ishlab ketishga harakat qiladi. Undan tashqari oddiy misol, mana shu imoratni ham qurayotganimizda birinchi o'rinda bizga apalovkaga taxta kerak bo'ladi. Nazorat qilayotganingizda siz ko'rib turasiz nimani qattiq ishlayotganingizni, lekin siz tepasida to'liq tura olmaysiz. O'shaning uchun usta nima qilishga harakat qiladi? Yarimta taxtani kesib, o'shani o'rnatish o'rniga butun taxtani ishlatishga harakat qiladi. Nimaga? Chunki ishi tezroq bo'ladi, yengilroq bo'ladi, osonroq bo'ladi. Lekin siz bunda o'sha material, vaqt va mablag' yutqizasiz. Endi siz imoratingizni prorabga topshiradigan bo'lsangiz, ya'ni prorab bilan birga ishlaydigan bo'lsangiz, siz bu yerda birinchi o'rinda o'zingizni vaqtingizni tejaysiz va albatta moliyaviy taraflama prorabga ishonadigan bo'lsangiz, u sizga pulingizni ham tejab beradi. Ya'ni birinchi o'rinda nima bo'ladi? Loyiha qilishda prorabga aytasiz, u sizga yaxshi arxitektorni topib beradi. Ikkinchidan, arxitektor chizmani chizgunga qadar ustani topish masalasi bo'yicha ham prorabni bo'yniga yuklatiladi va prorab o'sha imoratingiz loyihasi tayyor bo'lguncha sizga yaxshi usta brigadani topishga harakat qiladi va topib qo'yadi ham. Endi ustangiz tayyor, loyihangiz hujjatlanib chiqdi, imoratni qurish kerak. Birinchi o'rinda prorab qiladigan ishi bu logistika. Logistika so'zini ma'nosini endi o'zingiz yaxshi bilasizlar, lekin men hozir tez tushuntirishga harakat qilaman. Bu yerda ishni, jarayonni, ketishini, kelayotgan materiallarni, uyingizni, joyini, yerini ko'rgan holatda qaysi materiallar olib kelsak bo'ladi, kran kirishlari, katta mashina ishlashlari, ya'ni umuman texnikani qaysi tarafdan kelib qanaqa ishlashini hammasini ta'minlab beradi. Ya'ni prorab har bitta imoratingizni loyihaga asoslangan darajada qurilishini, nazoratini 100% bo'yniga oladi. Bunda ustalarga ishonch bildirishingiz sizda vakolatingizdan chiqib ketib, bu prorabni bo'yniga o'tiradi. Mabodo usta ertaga pulingizni aldab olib ketib qoladigan bo'lsa, imoratingizni noto'g'ri qurib qo'yadigan bo'lsa, qanaqadir xato, kamchilik bo'ladigan bo'lsa, bu hammasi albatta prorabni bo'yniga tushadi. Lekin bu narsalarni ham prorabni bo'yniga tushishdan oldin mas'uliyat kimda qanaqa bo'lishini albatta birgalikda o'tirib muhokama qilib olishingizga to'g'ri keladi. Endi jarayon boshlandi, usta materialni hisoblayotganda yozib beradi, prorab uni chizmaga asoslangan holda, Mamincha armatura ketar ekan, olib kelib beradi. Mamincha apalovkaga taxta kerak bo'lar ekan, olib kelib beradi. Ana undan keyin beton masalasi. Apalovkalarni yig'ib bo'lgandan keyin usta sizga aytishi mumkin, bizga 30 kuba beton kerak bo'ladi. Lekin prorab kelib, uni o'zi jarayonda ketma-ketlikni o'lchab turib, haqiqatda 30 kuba. Lekin yana bitta momenti bor. 30 kuba beton kelganda
betoni podatchikka qozonida 0,3-0,5 kuba beton qolib ketadi, o'shani usta bilmaydi. Lekin buni prorab hisobga olish kerak. Demak, bizga 30,5 kuba beton kerak bo'ladi. Sababi nasosda qolgan betonni nasos oxirigacha tortib bera olmaydi. O'shani hisobiga ham prorab bunaqa narsalarni hisobga olib, inobatga olib sizga aytadi. Sababi 1 kuba beton hozir 600 ming atrofida bo'layotganligi uchun sizga 3 kuba yoki 5 kuba ortiqcha bo'lib qoladigan bo'lsa, u sizga 3 million 4 million xarajat bo'ladi yoki kam kelib qoladigan bo'lsa ham alohida mashina sizga alohida yo'l kerak hisobida sizga o'sha so'ragan betoningizni olib kelib beradi. Mana shu hamma mas'uliyatni o'zini bo'yniga oladi, logistikani to'g'rilaydi va imoratingiz asosiysi imoratingiz loyihaga asoslanayotgan holatda qurilishini 100% prorab ta'minlab beradi. Sababi g'ishti tekis terilayotgani, xonalarning ichidagi diagonali 90 gradusni berishi yoki bo'lmasam deylik zallarimizda hozir 5 ga 7, 5 ga 10, 6 ga 12 bo'lib ketyapti. U yoq burchagi bilan bu yoq burchagini hisoblaydigan bo'lsangiz 15-20 santimetrgacha zazor berib yuboryapti. Mana mashina ham hammasini prorab o'zini bo'yniga olgan holatda g'isht teriladigan jarayonda, beton quyilayotgan jarayonlarda, apalovka yasayotgan jarayon, umuman har bitta materialni sifatli tarzda ketma-ket ishlatilishini prorab o'zini bo'yniga oladi. Endi yana bitta momenti bor, ustalarga siz material olib kelib berganingizdan keyin har doim yaxshisini, ya'ni o'ziga osonrog'ini, o'ziga qulayini tanlagan holatda kesib o'shani ishlatishni boshlab yuboradi. Lekin prorab to'xtab tur. Mana buni kesdingmi, mashina mana bu yoqda ishlatsang bo'ladi deb sizni uyingizga ketadigan materiallarning hammasini taqsimlab berish bu prorab vazifasiga kiradi va albatta prorab bilan ishlaydigan bo'lsangiz, siz boya aytganimdek, birinchi o'rinda vaqtdan yutasiz, ikkinchi o'rinda asosiy qismidan bittasi baribir mablag' masalasida siz albatta yutasiz. O'shaning uchun har doim imoratingizni birinchi o'rinda professional arxitektorga, ikkinchi asosiy o'rinda professional prorabga albatta murojaat qilishingiz kerak bo'ladi. Har doim aytaman, yaxshi kunda yaxshi imorat qurish hammamizga nasib qilsin. Salomat bo'linglar.